jinoyat yo'liga kirib qoldi, yoki o'shnaqangi bir noshariy ishlarni qiladigan, shahvoniy ishlarni qilib yuradigan har xil ovbosh bolalarga qo'shilib qoldi. Yoki turli xil o'sha dinimizda, musulmonchiligimizda man qilingan, demak, yo'llardan qaysi biriga xato yo'liga kirib qolgan bo'lsa, o'shani tezlik bilan u yo'ldan qaytarib, to'g'ri yo'lga solib qo'ygan insonga endi yuqoridagi aytilganlardan ko'ra ham eng katta ajr savob o'sha insonga berilar ekan. Nima uchun deganda, chunki mana shu dunyoda turib o'sha insonni ham dunyoni ham oxiratni do'zaxdan saqlab qoldi. Dunyoni do'zaxdan saqlashligi bir umr, masalan, o'sha inson noto'g'ri yo'lga kirib qolgandan keyin masalan halokatda, tubanlikda, tanazzulida hayot kechiradi. Qancha odamlarni xaqchatadi, qancha odamlarni masalan adashlikka, ularni zulmiga, tug'yoniga sabab bo'ladi. Shunga o'xshagan holatlardan saqlab qolganligi uchun bu dunyoni do'zaxdan saqlayapti desak bo'ladi. Endi albatta oxiratni do'zaxdan, oxiratda bu dunyoda qilgan jinoyat ishlari, bu dunyoda qilgan gunoh ishlari, bu dunyoda qilgan zulmlar hammasiga oxiratda javob berar edi. Shu narsalardan saqlab qolganligi uchun eng katta savobni shu inson olar ekan. Endi yana bir darajasini aytib turar ekanki, uzilgan qarindoshlarni o'rtasini bog'lashlik ekan. Mutlaqo bordi keldi bo'lmay qolgan. O'zi yaqin qarindosh, masalan, amakisi bo'lishi mumkin, ammasi bo'lishi mumkin, tog'osi bo'lishi mumkin, xolasi bo'lishi mumkin, yo ularning farzandlari bo'lishi mumkin. Umuman o'rtada uzilishib ketgan holat bo'lsa, o'shalarni borib tiklab, haliga aytgandek birinchi salomlashishlikdan, hol-ahvol so'rashlikdan, keyin ularga bir moddiy, ma'naviy tomondan ko'mak berib, shunaqa qilib o'sha oilaga bog'lanib, demak, keyin bordi keldi qilib mutlaqo uzilib ketgan qarindoshlarni bir-biriga bog'lashlik, ana bu o'sha 5-chi darajadagi insonni eng savobni ko'pini oladigan ekan. Endi haligindaqa o'sha darajada bog'lanishlik paydo bo'ldimi, endi yuqoridagi biz aytgan yaxshiliklar o'zi shunda davom etib ketaveradi. Yaxshilikka qanday dalolat qiladigan bo'lsa, yomonlikdan qanday ogohlantiradigan bo'lsa, shuni davomida kelib chiqar ekan. Shuning uchun ulamolarimiz mana shu 5-ta darajani bizlarga bayon qilib beribdilarki, albatta bu narsalarga hammamiz quloq solib, eng savobni ko'proq oladigan masalan silay rahim orqali ko'proq ajrga ega bo'ladigan holatlarda biz harakatida bo'lishimiz kerak. Bu narsalarga beparvo nima qildi endi hozirgi paytda hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lyapti. Unga ham har qacha bo'lmay, uni ham nima qilaman bezovta qilib deb o'zimizcha qisqa masalan o'ylab turib shunaqa deydigan bo'lsak, natijada nima bo'ladi? Natijada biz aytgan yuqoridagi ajr savoblardan ham qolamiz, haligi o'zimizga qarashli qarindoshlarda ham o'sha zalolatda yurishlikka, gumrohli yo'lda yurishlikka rozi bo'lgan bo'lib qolamiz, yoki ularni ilm oladigan salohiyatiga ega bo'lgan farzand bo'lsa, hunar olishlikka salohiyati bor bo'lgan farzand bo'lsa, ularni ilmdan qoldirishlik, hunardan masalan qolishligiga biz sababchi bo'lib qolamiz ekan. Shuning uchun bu narsalarga albatta beparvo bo'lmasligimiz kerak.